Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ya şu Kur'an'larımız bolsun. Mana biz bugün tarihi vakiyaga, tarihi bir teşrifge guvoh bo'lib turibmiz. Allah nasip qilsa ertaga yurtimiz rahbari, muhtaram prezidentimiz Saudi Arabistoni podshohining taklifiga muvofiq Saudi Arabistoniga tashrif qiladilar. Albatta bu tashrif juda ham tarixiy. Sababi 30 yil ichida 30 yildi bir yoqiga birinchi marta prezidentimizning Saudi Arabistoniga tashrifi tashkil bo'lyapti. Bu albatta islohotlarning bir ko'rinishi. Prezidentimizning islohotlardagi eng katta ko'rinishlardan bittasi bu qo'shni davlatlar bilan, qo'shnilar bilan yaxshi munosabatni tiklash bo'ldi. Va shu borada Saudi Arabistoniga qilinayotgan tashrif ham aynan mana shuni bir ko'rinishi bo'lyapti. Albatta bu tarixiy tashrif, bu juda ham katta umidlik tashrif bo'lyapti, chunki ushbu tashrifda davlatimiz rahbari Saudi Arabistoni podshosi va u yerdagi mutasaddilar, ishbilarmonlar va juda ko'p tashkilotlar, Islom taraqqiyot banki va boshqa tashkilot rahbarlari va mutasaddilar bilan uchrashuvlar qiladi. Men o'ylaymanki, yurtimizga inshaalloh mana shu uchrashuv orqasidan juda katta iqtisodiy rivojlanishga sabab bo'ladigan bir uchrashuvlar va imzolar qo'yiladi, memorandumlar imzolanadi degan umiddamiz. Albatta, bu tashrifning ichida bizni quvontirayotgan yana bitta jihati muhtaram prezidentimiz Makka-i Mukarrama va Madina-i Munavvarada ham ziyoratda bo'lishliklari rejaga kiritilgan. Tabiki bu har bir musulmon mu'min borki qalbiga xursandchilik keltiradi. Xususan yurtning otasi sifatida. Chunki yurtning rahbari bu yurt otasi. Yurtning rahbarini xalqini haqqiga qiladigan har bir duosi mustajab bo'ladi. Umid qilamiz, orzu qilamizki yurtimiz rahbari, yurt otasi sifatida payg'ambarimiz alayhi salomning ravzalari oldida turib butun xalqimizni salomlarini yetkizadilar. Inshaalloh Ka'batulloh atrofida taof qilarkanlar xalqimiz, yurtimiz, kelajagimiz haqqiga duo qiladilar va bu duolarni Alloh mustajab qilishligini so'rab qolamiz. Ushbu ziyoratlarida yengillik bilan go'zal ado qilishligini biz ham xalqimiz hammamiz duo qilib turibmiz. Mana ushbu delegatsiya sifatida kamina xodimingiz ham safarga otlanyaptilar. Buni bilib hozirdan juda ko'pchilik iltimos qilyaptilar, agar ushbu tashrifda siz muhtaram prezidentimiz bilan birga tashrif qilib qolsangiz, prezidentimizga bizni chuqur ehtiromimizni, hurmatimizni yetkazishlik bilan birga payg'ambarimiz alayhi salomga butun xalqimiz nomidan, bizlarning nomimizdan salom aytishlarini yetkazing dedilar. Mana shunday xursandchilik kayfiyat bilan xalqimiz, mu'min musulmonlar va butun yurtdoshlarimiz muhtaram prezidentimizni Saudiya tashrifidan mamnun bo'lib duo qilib turibdilar. Alloh taolo bu tashrifni yurtimiz uchun, kelajagimiz uchun, avlodimiz uchun manfaatli qilsin va orada tashrifdan keyingi qilinadigan ziyoratlarni Alloh qabul qilsin, umra ibodatlarini, duolarini mustajab qilsin, yurtimizga fayz va barakot bersin. İnşallah yurtimiz bundan ham obod, bundan ham saodatli bo'lishligini nasib qilsin.